İliqala tumani Paxtachi mahallasida zamonaviy loyiha asosida barpo etiladigan 2 qavatli Mohira Baxt nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti binosiga tamal toshi qo'yildi. Yangi bog'cha qurilishi ishlari boshlanishi munosabati bilan Iliqala tuman hokimi Saidamat Saidaliyevich Avezov boshchiligida o'tkazilgan tadbirda hokim o'rinbosarlari, maktabgacha ta'lim bo'limi xodimlari hamda mahalla faollari ishtirok etishdi. Paxtachi mahallasida keyingi yillarda ijtimoiy infratuzilma obyektlarini tashkil etish va rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. 90 o'ringa mo'ljallangan yangi bog'cha qurilishi boshlanishi aholi quvonchiga sabab bo'ldi. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, bugungi kunda hududda 4 oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Mahallada maktabgacha yoshdagi bolalar soni 500 nafardan ko'proq. Bolalarni maktabgacha ta'limga to'la qamrab olish uchun yangi bog'chaga zarurat paydo bo'lgan edi. Ushbu muammoni ijobiy hal qilish, jajji kichkintoylarning maktabgacha ta'lim olishlariga yetarli shart-sharoit yaratish, ularning vaqtlarini mazmunli o'tkazish va sog'liqlarini har tomonlama muhofaza etish maqsadida mahallada yangi 90 o'ringa mo'ljallangan davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti binosi qurilishi uchun yer maydoni ajralgan edi. Umumiy qiymati qariyb 3 milliard 400 million so'mlik ushbu obyekt qurilishi Mohira Baxt xususiy korxonasi quruvchilari tomonidan amalga oshirilmoqda. Yangi bino qurilishi rejasiga asosan zamonaviy o'yin maydonchalari, oshxona, musiqa va sport zallari quriladi. Bog'cha binosini qisqa muddatlarda foydalanishga topshirish, barcha qurilish va pardozlash ishlarini Mustaqillik bayrami arafasida yakunlab, bayramga munosib tuhfa sifatida foydalanishga topshirish rejalashtirilgan.